Kaliforniyadan alangali salom, tog'alar. Palm Springs, bugun канатный дорога ga keldim. Shunaqa chiroyli joylarga sizlar bilan ulashmoqchiman. Bu канатный дорога 4 kilometr bizni balandlikka olib chiqadi. Bilet 100 dollar 4 kishiga, ikkita bola, ikkita katta odamga 100 dollar bo'ldi. Mana shunaqa chiroyli joyni bugungi videoda, bugungi kichkina vlogda siz bilan ulashmoqchiman. Yoqsa, like bosasiz. 5 minutlik vlog подписчик larim uchun. Tog'alar, bizlar посадка miz boshlandi. Mana qaranglar, qo'ychalar, mana shunaqa qo'ychalar yurgan tepada, tog'larda ko'rsa bo'lar ya'ni. Bu qo'ycha aqlli deb o'ylayman mani oldimda yurgan qo'ylardan ko'ra. O'tiribman, bezovchilik o'tib ketyapti mollar. Shuncha odam ichiga tiqadimi hozir bizlar? Bo'shroq desa bo'lmaykanmi? Короче, men biz, tog'alar, odam ko'p. 80 tagacha odam betkon qilib tiqibdi ichiga, короче. Короче, quloq tutildi уже, tog'alar. Quloq tutildiligi. Pipe down just water. As you no doubt have already noticed, we experienced a swinging motion. Bighorn. Or bighorn. Because both cars are tied together by the long cable, which moves with the car. Who to this day is known as the father of the tramway. The original. Shamol tezlik tog'alar lekin. Встречка shunaqa o'tib ketdi. All Bright idea was dramatic visible testimony. As we continue our journey, the light zone changes become more rapid. We see a variety of pine trees. Tog'alar, tushdik bizlar shunaqa yaxta sovuq. Смотри, смотри, смотри. Идем. Смотри. Смотрите. Va nihoyat 4 kilometr balandlikka chiqdik. Короче, tepada qor bor, tog'alar, tepada qor. Hozir biza qorga teginishga harakat qilamiz. Mana joy 4 kilometr balandlikka chiqdik. 4 kilometr balandlikda biza. Так, tog'alar, biza kelib to'xtadik. Suv sathidan 2,5 kilometr balandligida biza общий 4 kilometr balandlikka olib chiqdi bu yanaki moshincha. Keyin biz almashtirib oldik. Biza issiq kiyim olmasdan chiqqan ekanmiz uydan. ChatGPTdan so'rasak, tepa sovuq bo'ladi deb aytdi. Magazindan kirib kiyim oldik. Hozircha issiq, oftob tushyapti, lekin biza o'rmon ichiga kiryapmiz. O'rmon ichidan qor ushlamoqchi biza. Bolalar qorga qiziqyapti. Men o'ylaymanki, o'rmon ichi sovuq bo'ladi. Qaranglar, qanaqa chiroyli joylar. Juda ham chiroyli joylar. Tog'alar, biza официальный Kaliforniyada qor, mana qor ushladik bolalar bilan. Hammasi qor deb yig'ladi bachalarim mana. Tog' tepasida 4000 kilometr tepada qor o'ynayapmiz. Упал, да, молодец. Давай падаем. Короче, tog'alar, qizig'i bilasizlarmi nimada? Ha, undan ham katta-katta trubalar. Hozir men sizlarga ko'rsataman agar ko'rgansiz. Mana bu yerdan ham qaranglar, texnik. Короче, свет, gaz, suv, kanalizatsiya hamma sharoitini qilib qo'yganlar. Vaydanna. Zo'r, lekin nima xarajat qilingan demoqchiman-da, просто pul olmabdi-da. Daraxtlar chiroyligiga qaranglar, qanaqa chiroyli. Очень красиво, очень. Haqiqatdan ham magazinga kirib adashmabmiz, kiyim olibmiz. Oftob tegmagan joy juda ham salqin. Hozir mana oftob yo'q, mana o'rmon ichida biz, juda ham salqin. Tog'i havosi shunday bo'ladi-yu. Oftob tushsa, ya'ni quyosh tushgan joy issiq, quyosh tushmagan joy juda ham farq qiladi. Ozgina har joyda ozmoz qor. Короче, bu xaritasi, mana bu yerda peshkom yurasizlar. 9200 futda mana kemp yozilgan, ko'rinyaptimi? Kemp. Mana Everestga chiqqanda ko'rgandirsizlar. Ha, mana buni o'xshagan kemp, lagerlar bo'ladi. Olov bor, isinsa bo'ladi, aptechka bo'ladi. Kemplar bor, mana bitta kemp, ikkita kemp, uchta kemp. Ha, o'zbekchasiga bilmadim nima bo'ladi. Lager, lager deydi, o'sha lager. Aylansangiz bo'ladi. Arslonmi, barslonlar bor ekan bu yerda. Короче, shunaqa xarita. Balandligi hozir mana biz turgan joy 8415 fit balandlikdamiz. 0.75 maylda Natural Trail Loop, Desert Valley Loop bor ekan. Kichkina xaritasini topdim. Bu yerda siz uchratish mumkin bo'lgan hayvonlarni rasmi, karta. Mana biz mana bu yerdan mindik, stationdan tepaga chiqdik. Tepada mana aylanib yuribmiz. Stansiya. Shunaqa karta, xarita bu ya'ni. Hamma joyda tiqilgan, bepul olasiz o'zingiz bilan. Informatsiya, qanaqa gullar, qanaqa растения uchratishingiz mumkin. Короче, tog'alar, daraxtlar ko'ryapsizlarmi? Ha, bunday ko'rinadimi sizlarga? Daraxtlar kattaligiga qaranglar. Bu hali ham bu sekvoya emas bu. Sekvoya emas. Bu yerda ручей deydimi, nima deydi? Suv buloq oqyapti. Toza. И shunaqa yaxtak, ana sovuq qor erib oqyapti. Toza suv ichsa bo'ladi. И тут можно помыть полки. Нравится я волоком. "Остаться в живых" degan serialni ko'rganmisizlar? Samolyot qulab, необитаемый остров ga tushadi, odamlar tirik qoladi, keyin остров tagida har qanaqa sivilizatsiya topiladi. Hay, anchadan vaqt o'tgandan keyin mana qaranglar. Hamma joy дикий o'rmon, lekin sivilizatsiya bu. Bu kanalizatsiyami, nimani bu? Shunga o'xshagan bir nima, короче. O'sha ismi tushib ketdi. "Остаться в живых" degan serialda необитаемый остров, lekin yeri tagida sivilizatsiya bo'ladi. O'sha serialni qaytadan ko'rishim kerak. Уже yo'llarimiz qiyinlashyapti. Oba. Ha? Kelyapsizmi, bolalar? Я Ketdik. Где твоя гора снега? Havosi прям чистейший, toza, shunaqa toza havo. Nafas olish salgina qiyinligi, balandlik bo'lgani uchun. Sal harakat qilsangiz, chopsangiz yoki tepaga chiqsangiz, odam halliqlab qoladi tez. Chunki biz tog' tepasida yuribmiz-da. Короче, ikkitami, uchta tog' birlashgan, shunaqa площадь paydo bo'lgan. Mana shunaqa joyda biz. А так bu tog' tepasida biz 4 kilometr balandlikka chiqdik, ya'niki relschadan yurib chiqdik. Kimnidir kepkasi qolib ketibdi u-da. Bu yerdan yo'lga qaranglar qanaqa chiroyli. Daraxt kesganlar, o'rtasidan yo'lcha qilganlar. Ovoziga sog'ingan ekanim qori. Voy, как приятно. Horse, horse. Mana lekin odam otarib bo'lmadi bu qor. Bu уже yax, bu уже yax. Agar odam otarsalar, miyasini teshadi. Boshini yorasizlar ekan odam. Oba! Oh, yomon charchadim lekin. Keyin har joylarni исследовать qilmog'im kelyapti, ko'rmog'im kelyapti. Har joylarni. Vau, смотрите. Qanaqa chiroyli joy. Vau. Ko'ryaptimi pastlik? Vau, вообще chiroyli joy. Так, очередной qanaqadir точка ga keldik. Pastlik ko'rinyaptimi sizlarga, yo'qmi? Yo'qda. Ветровой generatorlar aylanib yuribdi. Так, biz hali yo'lda. Точка ni topib chiqdik, lekin tog'lar mana. Bundan qaranglar qanaqa chiroyli joy. Стой, стой, стой. Снег. Qani? Ko'rinyaptimi? Vau. Вот это вид ligi. Прям дух захватывает. Tog'alar, вида qaranglar, вида. Aytanna. Yurak darsillayapti lekin. 2,5 kilometr balandlikda. Tog' cho'qqisidaman. Hop. Ah, ah. На меня смотри. Qaranglar, qanaqa chiroyli joylar. Voy. Oba. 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 Voy. Oh. Mana bu xullas полный. Реально o'zi Kair Morxen esimga kelyapti. Kair Morxenni sog'indim. U yerga yetsam, hozir Kair Morxenni yo'qib olaman. Birinchi qilgan ishim. Ведьмак yo'qib olaman. Моя Мост da qaranglar, qanaqa chiroyli, tog'alar. Мост. Chiroyli мост, ручей. Да. Вот, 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 вот. Не только manzara. Hidi ham shunaqa приятно hid kelyapti. Mana, может, mana bu yig'ilganlardan kelyaptimi? Qandaydir. Какой-то древесина, да. O'rmon, прям o'rmon hidi, прям приятно hid kelyapti. Tog'alar, biza chiqdik. Mana tepasiga qaytib chiqdik yana. Mana shunaqa chiroyli вид lar. Hozir biz yanagi tramvaychasiga yana minamiz. Канатный дорога siga pastga tushamiz, парковка ga qarab. Bu uchinchi etaj. Bu yerda restorancha, bar, restorani bor. Keyin qaranglar, qanaqa chiroyli вид ochilyapti bu yerdan, tog'alar. Вида qaranglar, вида, vaytaman. Vau. Bosh og'ribdi. Kislorod yetishmabdiki, bosh og'ribdi уже. Mana bizlar kit bizdan avtobuscha kelgan, hozir парковка bizni olib ketadi. Tog'alar, ko'rganlaringiz uchun katta rahmat, layk, kommentariyalar uchun katta rahmat. Harakat qilaman bundan ham chiroyli, yaxshi videolar съёмка qilishga. Sog' bo'linglar.